Hammasi joyidami? Nima qilyapsiz? Status oynasini hayvonlarga tushuntirib bo'lmaydi-ku. Tushundim. Qanday qilib siz uni o'ldira oldingiz? Qo'lingni ber, bolakay. Slime'ni o'ldirsang, 100 ta bronza tanga olasan. Ajoyib, a? Ajoyib. Lekin maxluqlar juda kuchli. Faqat men... Ha, shundaymi? Unda ehtiyot bo'lib yurgin. To'xtang, amaki. Ehtimol siz qahramon emasmisiz? Amaki deyish darajasida shunchalik qari ko'rinamanmi? Umrimda bunaqa status oynasini ko'rmaganman. Uning darajasi 999-level.